Bugün o'qituvchi hokimlik tadbirlarining xizmatchisi, uyma-uy yurib statistika yig'uvchi tekin xodim, bog'bon, farrosh, maktabga kelgan komissiyalarga xizmat ko'rsatuvchi ofitsiant va oshpaz, mahalla va ijtimoiy sohalardagi ishchi guruhlar a'zosi, zerikarli tadbirlarda bo'sh zallarni to'ldiruvchi massovka, aholidan kreditlar va soliq qarzlari haqida ma'lumot yig'uvchi, matbuot nashrlariga majburiy obunachi, tungi navbatchi va maktab qorovuli, birovning oilasidagi notinchlik va axloqsiz bolalar uchun ham javobgar shaxs, maktabchi, darschi, bolalarning bilimichi. Bu ahvolda ta'limni qanday rivojlantirish mumkin? O'qituvchining shaxsi hayoti, oilasi va farzandlariga ajratadigan vaqti haqida-ku gapirmasa ham bo'ladi. Prezidentimiz aytganlaridek, barcha muammolarning yechimi ta'limda. Uning ustuni esa o'qituvchi, muallimdir. Bugun shunday jamiyat qurishimiz kerakki, unda o'qituvchining qadri ham, qaddi ham baland bo'lishi zarur. O'qituvchilar erkin fikrlaydigan, o'z ustida xotirjam ishlaydigan, har tomonlama himoyalangan bo'lishi kerak. Butun jamiyat o'qituvchini himoya qilib, uni majburiy mehnatga, turli qo'shimcha ishlarga jalb qilishga qarshi tursagina bunga erisha olamiz. Ushbu kasb egalariga vazifasidan tashqari ishlarni yuklaydiganlar ma'muriy va jinoiy javobgarlikka tortilishi kerak. Bu borada tegishli qonun loyihasi ishlab chiqildi va tez orada qabul qilinishi kutilmoqda.